Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Asilbek O'rozboyev YouTube kanaliga xush kelibsiz. Bugungi videomizda o'yin uchun yo boshqa bir reklama uchun banner, vizitkalar kerak bo'lsa, shu kanalga kirib murojaat qilishingiz mumkin. Buni Telegramga kiramiz. Telegramga kirgandan keyin bu yerga o'tib, qidirish bo'limiga o'tamiz va Asilbek Graphics deb qidiramiz. Graphics, xuddi shunaqa kanal chiqadi. Shu kanalga o'tamiz va bu kanaldan siz o'zingizga kerak bo'lgan ismlar uchun logotiplar yoki reklama qilish uchun vizitkalar yo bo'lmasa Instagram post va banner dizaynlari topishingiz mumkin. Agar sizga yo'q, o'yin uchun logotip kerak bo'lsa, buni ham iloji bor yoki siz videoli hikoya qo'ymoqchi bo'lsangiz ham, buni ham yasab beramiz. Agar siz bu narxlar qimmat, hozir pul yo'q desangiz, buning uchun kanalga 5 ta odam qo'shsangiz, sizga bitta logotip yoki ism uchun logotiplar bepul bo'ladi. Agar siz ikkita zakaz qilmoqchi bo'lsangiz, 10 ta odam qo'shishingiz kerak bo'ladi. Shu orqali siz o'zingizni zakazingizni buyurtma qilsangiz bo'ladi. Buning uchun qanday siz bilan bog'lanishimiz mumkin desangiz, kanalni profiliga o'tamiz va bu yerdan yana degan joyni bosamiz. Bu yerda mening havolam turibdi. Bu yerga bosamiz va aloqaga chiqamiz shu yerda. Mana mening nomerim. Bog'lanishingiz mumkin bemalol. Siz bilan Asilbek O'rozboyev YouTube kanali bo'ldi.